badanida oq dog'i bo'lgan pes kishi ikkinchisi sochi yo'q kal odam uchinchisi ko'zi ojiz ko'r kishi edi alloh bularni imtihon qilishni xohladi dedilar alloh taolo bularni imtihon qilishlik uchun bir farishtani jo'natdi inson shaklida odam shaklida birinchisiga badanida oq bo'lgan insonga bordida aytdiki sen dunyoda nima bo'lishni xohlaysan nimani xohlaysan dunyodan dedi u dedi shu badanimdagi oq ok dog'lar yo'q bo'lsa alloh ofiyat bersa shu badanim yaxshi bo'lsayu odamlar meni mendan jirkanadigan holatdan qutulsam dedi haligi kelgan kishi buning badanini silagan zahoti badanidan oq ok dog'lar yo'q bo'ldi soppa soq bo'lib chiroylikina alloh taolo badan berdi bunga so'ngra so'radiki chorpoylardan hayvonlardan qaysi biri sanga yoqadi dedi u aytdiki menga tuya bo'lsa yaxshi edi dedi kelgan kishi unga homilador tuya berdi bundan keyin kal odamning oldiga bordi aytdiki nima xohlaysan sen dedi u shu odamlar meni ayblaydigan ustimdan kulib masxara qiladigan ayb shu sochim bo'lsa edi yaxshi bo'lardi dedi de. kelgan odam uni boshini silashi bilan undan soch o'sib chiqdida va chiroyli manzarali bir bork, xushro'y bir kishi bo'lib qoldi so'ngra bundan so'radi chorponlardan nima xohlaysan dedi bu odam manga bir sigir bo'lsa edi dedi kelgan kishi unga homilador sigir berdi keyin uchinchisini oldiga bordi u ko'zi ojiz inson edi uni oldiga bordida nima xohlaysan dedi u odam shu alloh taolo meni ko'zimni qaytarib bersa bu yorug' dunyoni ko'rsamidi deb iltijo qildi bu odam ko'zini silashi bilan uni ko'zi ochilib yorug' dunyoni ko'ra boshladi so'ngra undan ham so'radi qolgan sheriklariga o'xshagan senga hayvonlardan qaysi biri yoqadi qaysi biri sen qiziqasan hayvonlardan biriga deganda u menga qo'y bo'lsa dedi unga homilador qo'y berdi va ketdi ravona bo'ldi yo'lida oradan ancha kunlar oylar o'tdi tuya egasini bir poda tuyasi bo'ldi bir vodiy ko'pgina tuyalari bo'ldi sigir olgan kishini ham katta katta ko'pgina tuya sigirlari tug'ib ko'payishib bir poda sigir bo'ldi qo'y olgan kishini ham qo'ylari tug'ib ko'payib katta bir vodiy to'la qo'y bo'ldi bunda so'ngra bularni imtihon qilish vaqti keldi birinchisini oldiga farishta o'zining suratida keldi ya'ni boshida u badanida oq dog'i bor pes odam edi xuddi shunday holatda keldi badanida oq dog'i bor pes kishi bo'lib keldi kelib aytdiki men yo'lda adashib qolgan yo'lga chiqib bor butun yo'qotgan musofirman bitta tuyangdan bera olasanmi manga dedi u aytdiki yo'q bu tuyalarim ota bobomdan meros qolgan aka ukalarimni haqqi bor bola chaqamni haqqi bor bunda berolmayman dedi u aytdiki sen ham oldin menga o'xshagan badaningda oq dog'i bo'lgan badanida oq dog'i bo'lgan pes odam emasmiding so'ngra ta alloh taolo sanga shifo berdi alloh taolo senga baraka berdi mol dunyo berdi deganda u odam yo'q deb inkor qildi bu ota bobomdan qolgan podalar buni hech kimga berib bo'lmaydi deb bermadi unga shunda haligi kelgan odam suratda kelgan farishta unga aytdiki agar yolg'on gapirgan bo'lsang alloh taolo seni o'z holatingga qaytarsin dedi keyin ikkinchi odamning oldiga bordi u sochi yo'q kal odam edi alloh taolo unga soch bergan chiroyli bir ko'rinish bergan va unga sigir berib boyib ketgan odam edi unga keldida aytdiki men musofirman safarga chiqib bor butunni yo'qotgan insonman menga bir sigiringdan berolmaysanmi deganda u odam aytdiki yo'q bu ota bobomdan meros qolgan birovlarning haqqi bor bundan berolmayman dedi san ko'zimga issiq ko'rinasan oldin sen ham menga o'xshagan sochi yo'q kal odam emasmiding so'ngra alloh taoloa sanga soch beribdi dedi u odam yana gapni aylantirib bermadi xullas bunga kelgan odam bunga doibad qildi agar əgər... yolg'on gapirgan bo'lsang alloh taolo seni o'z holingga qaytarsin dedi uchinchisiga bordi u ko'zi ko'r odam keyin alloh taolo unga ko'z berib dunyoni olamni ko'radigan bo'lib olloh unga qo'y ham berib qo'ylar ko'payib badavlat badavlat boyu badavlat bo'lib ketgan odam edi unga kelib aytdiki men musofirman va bor butunni yo'qotdim bir qo'yingdan bersangchi manga dedi bu odam aytdiki rost aytasan men ham senga o'xshagan bir mahallari ko'r odam edim menga ko'r bo'lgan vaqtlarimni eslatding olloh menga ko'zimni qaytarib bergan edi yana buni ustiga menga qo'y ham bergan edi alloh taoloni barakasi edi olgin podaga kirgin qaragin xohlagan qo'yingni olgin xohlaganini qo'yib tashlab ketgin u xohlaganini olgin deb unga ixtiyor berdi xohlaganini olgin dedi so'ngra u odam alloh taolo senga bergan narsasida baraka bersin barakali bo'lgin alloh taolo sizlarni imtihon qildi ana bu ikkita o'rtog'ingdan olloh taolo g'azablandi va sendan alloh taolo rozi bo'ldi dedi demak hayotimizda biz bergan alloh taoloni ne'matlariga shukur qilib o'tishligimiz kerak alloh taolo qur'onda aytganidekum agar shukur qiladigan bo'lsangizlar men sizlarga yanada ziyoda qilaman